Joriy yil mart oyida Xitoy prezidentligiga saylangan Si Szinpin dunyoning ikkinchi yirik iqtisodiga aylangan Pekin rahbari sifatida Markaziy Osiyo safari doirasida 8 sentyabr kuni O'zbekistonga ilk bor rasmiy tashrif qiladi. Pekin rahbarining Markaziy Osiyoga 10 kun safar qilishi mustaqil tahlilchilarga ko'ra misli ko'rilmagan voqea va bu mazkur mintaqaning Xitoy uchun ahamiyati qanchalik katta ekanidan berilgan mujdadir. He's visiting 4 out of the 5 capitals. That is unprecedented. That's an enormous investment of the time. Xitoy prezidenti Markaziy Osiyoning sobiq 5 respublikasidan 4-tasi poytaxtiga safar qilmoqda. Bu misli ko'rilmagan voqea. Xitoy davlat rahbari bu safarga juda ko'p vaqt sarflamoqda. Bu esa mazkur mintaqaning Xitoy kelajagi uchun naqadar muhim ekanini ko'rsatmoqda, deydi Ozodlik muxbiri suhbatlashgan amerikalik xitoyshunos Jeyms Anderson. Mustaqil kuzatuvchilar fikricha, Markaziy Osiyoning Xitoy ko'z o'ngida oshib borayotgan ahamiyati mintaqaning energetik resurslari bilan bog'liq va Pekin mintaqa yonilg'i zaxiralarini arzon narx bilan o'ziga tashib olish siyosatini ustuvor darajaga ko'targan. Ayni shu maqsadda mintaqani o'z hududiga bevosita bog'lovchi quvurlar va magistral yo'l qurilishiga milliardlab dollar sarmoya ajratmoqda. O'zbekistonlik mustaqil tahlilchi Malik Abdurazzoqov korrupsiya botqog'iga botgan Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston siyosiy boshqaruvi o'z davlatini iqtisodiy jihatdan qoloqlikka tortish evaziga Xitoy iqtisodini yuksaltirishga xizmat qilayotganini ta'kidlaydi. Xitoy uchun asosiy hozirgi muammo bu chegara hududlarini iqtisodiy o'sishiga Markaziy Osiyoni energetik resurslarni so'rib olish, yoqilg'i quvvatini ishlatish o'zining manfaatlarini boshqa hech qanaqa qiziqishi yo'q. Mana hech qanaqa istiqbol ishlama ko'rmayman. O'zbekiston-Xitoy munosabatlari iqtisodiy bitta foydasi bor Xitoy uchun. O'zbekiston uchun hech qanaqa foydasi yo'q. Bu ish joy yaratmaydi bizga. Bor texnologiyalar olib kelmaydi. Deydi mustaqil kuzatuvchi Malik Abdurazzoqov Ozodlik bilan suhbatda. Bunday iqtisodiy munosabatlarning O'zbekiston iqtisodi uchun qanchalik xatarli ekanini Xitoy bilan aloqalar kuchaygan 2005-yildan beri mamlakatda yuzaga kelgan energetik bo'hron ochiq ko'rsatib turibdi, deb qo'shimcha qiladi bu siyosatshunos. Nimagadir O'zbekiston Xitoyga o'zini elektr quvvati va umuman yoqilg'i energiyasini eksport qilyapti. O'zimizga yetmasdan, o'zimizda korxonalar yo'lda tursa, oddiy kommunal xo'jalikni olsak, qishloq hududlar borgan sari ekologik nuqtai nazardan va boshqa nuqtai nazardan orqada qolib ketgan bo'lsa, ko'mirga o'tib ketish, u umuman elektr quvvatiga defitsitni qolib ketish bo'lib kelyapti. Buni bir sababi eksport qilish Xitoyga o'zini yoqilg'isini. Bu Markaziy Osiyo hozir Xitoyni chegaradosh hududlarini iqtisodiy o'sishiga o'ziga zarur bo'lgan yoqilg'ini eksport qilyapti va elektr quvvatni. Bu juda ham narsa, chunki biz o'zimiz o'sishimizga, o'zimizni rivojlanishga bu to'sqinlik qilyapti, deb ta'kidlaydi Malik Abdurazzoqov. Xitoy prezidentining o'zaro diplomatik munosabatlar tarixida alohida qayd etiladigan O'zbekistonga safar oldidan ikki davlat rasmiylari 21 yillik siyosiy va iqtisodiy munosabatlar rivojiga yuksak baho bermoqdalar. Toshkentda mahalliy muxbirlar bilan uchrashgan Xitoy Xalq Respublikasining O'zbekistondagi elchisi Chjan Xiao so'nggi 20 yil davomida ikki davlat o'rtasidagi tovar ayirboshlash miqdorining 50 barobarga ko'payganini bildirdi. 2013-yilning 7 oyi davomida o'zaro savdo aylanmasi 60% o'sdi va 2 milliard 540 million AQSh dollarini tashkil etdi, dedi elchi mahalliy matbuotga bergan ma'lumotida. Elchi shuningdek O'zbekistonga kiritiladigan Xitoy sarmoya va kreditlari miqdori kamayishi haqida ayrim internet nashrlarida tarqagan xabarlarni inkor qildi va amalda buning aksi bo'lajagini ta'kidladi. Ikki davlat rasmiylari O'zbekistondagi Xitoy investitsiyasi miqdorining oshishini olqishlab turgan bir paytda mustaqil kuzatuvchilar bu jarayonning o'zbek iqtisodiyoti, O'zbekistondagi sarmoya iqlimi uchun o'ta xatarli ekanini ta'kidlamoqdalar. Mustaqil siyosatshunos Malik Abdurazzoqov bu tahdidni shunday izohlaydi. Juda ham salbiy rol. Birinchidan, Xitoy texnologiyalari kirib kelayotgan hali hech qayerda O'zbekistonda o'zini istiqbolini ko'rsatmadi. Ikkinchidan, Transparency International tashkilotini ma'lumotiga qaraganda Xitoy bilan Rossiya 1-2 o'rinni olar ekan korrupsiya bo'yicha, eksport bo'yicha. Bu degani Xitoy sarmoyadorlari, uni orqasida turgan Xitoy davlat korporatsiyalari va Xitoy davlati soda qilib aytganda pora orqali, otkatlar orqali o'zini iqtisodiy loyihalarni kirgizishadi. Bu o'sha faoliyat ko'rsatayotgan davlat elitalarini sotib olish va ularni mana shunaqa texnologiyalarga o'rgatish munosabatlariga Xitoy tortinmasdan pora berishga tayyor va shu orqali o'rgatib qo'yadi elitani. Bu degani boshqa sarmoyadorlar imkoniyatini yo'qotadi. Texnologiyalarga va bizga zarur bo'lgan sarmoya loyihalari kirmay qoladi, deydi mustaqil siyosatshunos Malik Abdurazzoqov Ozodlik bilan suhbatda.
ozodlik bilan suhbatda.